Birozdan so'ng hozir tayyorgarlik ko'rilyapti. Uzatib turing, agar live ketayotgan bo'lsa agar xabar qoldirasiz. Demak, Android'da derslerimiz devam eder. Android kursumuzdan kichkina bir lavhani hozir aynan ushbu ders davomida ko'rsatib boramiz. Kichkinagina bir kalkulyator yaratishni ko'rsatamiz. Bu aynan Gates nimasi loyihasi doirasida, programmalash loyihasi doirasida tashkil etgan Android kursumuzdan kichkina bir lavha sifatida taqdim etilayapti. Demak, yaratishni boshlaymiz. Hop, bizda UI taqdim etilgan, UI ni ko'rib oldik, qanday ko'rinishga ega ekanligini, endi strukturani ham o'zimizga dastlabki holatda moslashtirib olishimiz so'raladi va talab etiladi. Bu holatda tanlab olamiz, qanday ko'rinishdagi layoutdan foydalanamiz, qanday ko'rinishdagi nimani shakllantirib boramiz holatni. Shundan kelib chiqqan holatda ishni davom ettiramiz. Hop, UI'ni ko'rib oldik. Ana endi sizlarga tanishtirib o'tishim kerak bo'lgan kichkina bir dastur. Keyinchalik buni o'zingizga o'rnatib olishingiz ham so'raladi. Bu esa UI bilan foydalanayotgan vaqtda ancha qo'l keladigan va yordam beradigan dastur sifatida qaraladi. Color Mania. Ko'pincha endi Photoshop XD ko'rinishidagi dasturlardan foydalanib boramiz. Albatta, bu yaxshi, lekin tezroq va oson foydalanishimiz uchun Color Mania dasturi ancha qo'l keladi. Bu yerda maxsus demak, pen tool mavjud. Bu orqali, ya'ni pipetka desak to'g'riroq bo'ladi. Shu pipetka orqali istalgan bir qismga olib borilgan holatda uning rangini olib olishimiz mumkin. Ya'ni bizda qandaydir bir dizayn taqdim etilgan bo'lsa, bu ancha yordam beradi o'z o'rnida. O'sha dizayndan foydalanib ishni ko'rishimiz mumkin. Xo'p, bu yerda esa endi qarang. Men tayyor holatda taqdim etyapman. Bundan oldin keltirilgan dizaynimizda taqdim etilgan ranglarni keltirib o'tganman. Background, buttons, orange, white, expression ko'rinishda. Demak, background deyilganda aynan shu orqa qismda keltirilgan rang taqdim etilyapti. Buttons deyilganda shu knopkalarning orqasidagi fon rangi. Orange esa mana bu yerda C belgisi taqdim etilgan. Va white'da oq rang, expression deyilganda esa bu yerda taqdim etilgan rang ko'rsatilyapti. Ana endi sizlar bilan birgalikda layoutni shakllantirishda davom etamiz. Hozir esa qilishimiz kerak bo'lgan ish, e'tibor bering, separate layout tushunchasiga to'xtalib o'tamiz. Android Studio'da layoutlarni doim bitta layout tarkibida yaratib, view'larni ko'rib chiqqan edik. Hozir esa yaxshi bir yo'l sifatida aytishimiz mumkinki, ma'lum bir qismlarini yaratmoqchi bo'lgan layoutimizning ma'lum bir qismlarini alohida-alohida ajratib qo'yish imkoniyatiga egamiz. Buni esa separate layout qismida hozir ko'rib o'tayapmiz. Alohida bir layout yaratib, aynan o'sha layout tarkibida view'larni shakllantirib, keyin asosiy layoutga chaqirib qo'yish imkoniyatiga egamiz. Buni esa hozir birgalikda ko'ramiz. Sizlar bilan background'ni ko'rgan edik, bu hozir bizga shart emas. Birinchi navbatda moslashtirib olamiz, qanday layoutdan foydalanishimiz mumkinligini. Hozir shundoq tura tursin. Va mana rest tarkibida layout mavjud, buni ilgari ko'rganmiz. Buni hozir demak, mana new orqali layout resource faylini tanlaymiz. Bu yerda faylga nom berishimiz kerak bo'ladi. Keling, biz o'sha yaratmoqchi bo'lgan kalkulyatorimizni asosiy qismda knopkalarni alohida layoutga olib o'tamiz. Shuning uchun buttons degan layoutni shakllantirishimiz mumkin bo'ladi. Так. Buttons.
Bir desa root elementte qandaydır bir layoutni kiritib o'tishimiz kerak. Biz bu yerda relative layoutni tanlashimiz mumkin masalan. Kerak bo'lsa keyin o'zgartirishimiz mumkin. Okay. Demak bizda mana buttons.xml fayli o'rin egalladi bu yerdan. Endilikda xo'p buni source code qismiga o'tamiz. Mana relative layout ko'rinishida asosiy kodlarimiz yaratib olingan. Ana endi qiladigan ishimiz nimadan iborat? Knopkalarimizni shu o'rinda yaratib olishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Xo'p. Grid layout bilan tanishdik. Keling birinchi navbatda uning tarkibida grid layoutni shakllantirib olamiz. Istasangiz bu yerdan o'sha grid layoutni tashlagan holatda qilishingiz mumkin, lekin ko'nikma hosil qilish kerak bo'ladiki, shu yerdan ish olib borishda. Xo'p, bu yerda yozib o'tamiz. Grid layout. Mana grid layout. Layoutga endi o'lcham berishimiz kerakligi so'ralyapti bu yerda. Buni width tomonlama match parent deymiz, to'liq qoplaydi. Height tomonlama wrap content deymiz. Sababi bu qancha element kirgizadigan bo'lsak, o'shancha elementni o'zida saqlab qolishi uchun kerak bo'ladi. Demak, buni kiritib o'tdik. Ana endi grid layoutda mos bo'lgan va kerakli xususiyatlardan biri row count va column count'ni qo'shib olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu yerda uning o'lchamlarini mos ko'rinishda shakllantirishimiz uchun. Masalan, yozib o'tamiz row count deb. Mana row count nechta qator bo'ladi? Dizaynga o'tamiz va dizaynni ko'rib olishimiz mumkin. Demak, bizda qancha qator yuzaga kelishligini. Demak, dizaynimizda ko'rib olamiz mana. Bu yerda 1, 2, 3, 4, 5. 5 ta qator o'rin egallagan va 1, 2, 3, 4, 4 ta ustun o'rin egallagan. Shundan kelib chiqqan holatda endi yozishimiz mumkin. 5 ga 4 variantda bo'lyapti bizda. Row count 5, column count esa 4 deymiz. Bo'ldi. Tak, bunu quyidagicha yapamiz. Ana endi buning tarkibida o'zimizga kerak bo'lgan, demak, elementlarni shakllantirib borishimiz mumkin bo'ladi. Demak, Android Studio'dan ortga qaytamiz prezentatsiyamizga, sababi navbatdagi elementlarni tanishib borishimiz kerak. Biz hozir demak, layoutni alohida qismga ajratib oldik, knopkalarni alohida ko'ramiz deb. Ana endi o'sha knopkaga xos bo'lgan xususiyatlarini ko'rib chiqamiz bu yerda. Mana bizda nimalar taqdim etilyapti? Layout, width, wrap content, ya'ni qancha bo'lsa o'shancha. Height esa aniq bir o'lcham keltirganmiz. 100 density independent pixels, ya'ni 100 dp bo'lsin. Va tekstida c keltirilgan, backgroundda o'zining rangi, text colorda o'zining rangi, sizelar nimalar keltirilgan. Bundan oldin esa biz quyidagi taqdim etilgan ranglarni colors bo'limida shakllantirib olishimiz kerak. Keyin bundan istalgancha qiynalmasdan foydalanishimiz mumkin. Xo'p, buning uchun demak colors bo'limiga o'tamiz. Demak colors bizda qayerda o'rin egallagan? Resfold tarkibida mavjud. Buni values colors taqdim etilyapti. Colors XML'da endi yozamiz. Shuna nusxa olishimiz ham mumkin vaqtdan tejash maqsadida. Ana endi bu yerda o'sha keltirilgan demak rang kodlarini kiritishimiz lozim. Background uchun mo'ljallangan rangimiz bor edi. Buttons uchun mo'ljallangan. Demak background uchun background degan nomda rangni joylaymiz. Demak rang joylandi bu yerda. Mana bu yerda ham e'lon qilinayapti. Bundan nusxa olamiz yana. Xo'p, bizda mavjud navbatdagi ranglar buttons. Demak button background deb nom beraman.
Odatda shu o'rinda eslatib o'taman, battni qisqacha BTN ko'rinishida ifodalashadi. Bu aynan yaxshi variant BTN deb foydalanib ketishingiz. BTN background, background. Tak bizda bir xil bo'lmadi. Aha, biroz to'qroq rang. Ana endi navbatdagi elementimizga to'xtalamiz. Orange mavjud bu yerda. Orange uchun yozamiz. Orange. Kiritamiz buni. Yaxshi. White uchun yozamiz. Oq rang uchun. 3, 4, 5, 6 bo'ldi bu yer. Mana oq rang kiritildi. Ana endi navbatdagi elementimiz expression, ya'ni yuqorida hisoblab ketiladigan qismi ham mavjud edi. Bunga quyidagi rang kodini kiritishimiz kerak. Expression degan nom beramiz bunga va ushbu rang kodini bu yerga joylab qo'yamiz. Buni o'chirsak ham bo'ladi. Demak, rang kodlari o'rin egalladi. Bizga bu yetadi. Ana endi qilishimiz kerak bo'lgan ish nimadan iborat? Demak, bu yerdan chiqqan holatda buttons'ga o'tamiz va buttons'da ishni davom ettiramiz. Xo'p. Slaytga qaytamiz. Bularni kiritdik, layoutni ajratdik va buttonni ko'rdik kodlarini. Wrap content USDP bular bilan ham tanishdik. Demak, xuddi shu ko'rinishda endi shakllantiramiz mana. Demak, button width, layout width, wrap content bo'ladi. Uzunligi height, layout height'imiz esa qancha bo'ladi bizda? 100 dp deb yozgan edik. 100 dp. Hop, ana endi yana nimalar bor edi bizda? 100 dp background'iga rang berishimiz kerak va o'lchamlarini kiritishimiz kerak. Background, button background bo'ladi bu, to'g'rimi? Bu qayerda yozilgan? Color'dan o'rin egallagan. Color background. Mana XML'ga e'tibor berib qarasangiz, bu yerda joylashgan. Color background. Va endi text color'ını ham kiritamiz. Rang kodi qanday bo'lishi kerak? Rang kodi aynan ushbu button uchun bizda nima bo'ladi? Tak, orange bo'ladi. Birinchisida orange joylashgan edi. Va biroz suramiz, ko'rib turishimiz uchun. Orange. Endi text color. Text color yozildi. Tekstni ham yozib ko'ramiz. C de. Mana o'rtada o'rin egalladi, lekin bu ancha kichkina. Text size orqali buni biroz oshiramiz. 28 SP masalan. Xo'p. Ana endi shu o'rinda to'xtalib o'tishimiz kerak bo'lgan jihatdan biri sizga ko'rsatib o'taman. Elementlarni joylashtirayotgan vaqtingizda ko'rishingiz kerak. Mana layout row hamda layout kolumni. Bu yerda aynan qaysi o'rinda joylashtirilganligi nazarda tutiladi. Masalan, sizda quyidagicha jadval yaratilgan bo'lsin. Quyidagi tartibda. Tak. Bunday qilamiz. Bunday qilamiz. Masalan, 4 ta joylashgan bo'lsin. Bilamiz, indekslar 0 bilan boshlanib, belgilanib o'tadi. Shundan kelib chiqqan holatda yozsak agar, bu mana 0, 1 deb yozsak, bu ham 0, 1 bo'lyapti. Demak, shu jadvalga qandaydir element joylashtirmoqchimiz. Aynan ushbu yerda knopka o'rnatayotgan bo'lsak, demak, biz indekslarni ifodalashimiz kerak bo'ladi. Bu qatordan indeksi rowga, kolumdagi indeksi kolumga boradi. Ya'ni ustundagi indeksi. Demak, aynan knopka shu nuqtada joylashtirilmoqchi bo'lsa, demak rowga 0, kolumga 0 yozishimiz kerak. Biz jadvalni bu yerda joylashtirmoqchi bo'lsak, demak rowga 0, kolumga 1 yozamiz. Xuddi shu tariqa boshqalarda ham davom etadi. Agar knopka bu yerda joylashtirilmoqchi bo'lsa, demak yozishimiz mumkin. Rowda 1 yozamiz, kolumda esa 1 deb yozamiz. 1 1 bo'ladi. Layout row, layout column shuna kelib chiqadi. 0 0 deyilganda eng birinchisi nazarda tutilyapti bu yerda. Xuddi shunday holatdan kelib chiqadi. Layout row hamda layout columnni kiritishimiz kerak. Demak, layout row
Null bo'ladi bizda. Column layout column ham null bo'ladi. Bo'ldi, hozircha shu. Va shunga ham odatlanishimiz kerak ushbu stringlarni alohida strings XML'da yozib borishni. Bu yerda masalan clear deb nom berishim mumkin, ya'ni tozalash ma'nosida C deb qo'yaman buni. Endi esa ortga qaytamiz bu yerdan. Buttons XML'ga qaytsak C emas, bu endi nima bo'ladi bizda? String clear bo'ladi. Demak, stringni tozalash nazarda tutiladi. String clear, lekin C o'rnatildi mana. Xo'p. Layout column tushunarli. Eng asosiy qismi keyinchalik buni logik qismini shakllantirayotgan vaqtimizda bizga kerak bo'ladi. Uni ID'sini ham belgilab qo'yishimiz kerak. ID bunga nima deb nom beramiz? BTN clear deb nom berishimiz mumkin. Ya'ni tozalash knopkasi degan ma'noda. BTN deb yozdik, clear tozalash. Xo'p, bizda bu joylashdi. To'g'rimi? Ana endi xuddi shunday bu knopkadan nusxa olib pastga joylaymiz. Va qarang, layout row turadi 0 ligacha, men columnni 1 ga o'zgartiraman. Bu esa o'ng tomoniga ko'chdi mana. Buni nomini nima deymiz? Dizayndan kelib chiqqan holatda ish tutamiz, doimgidek. Dizaynda nima keltirilgan? Demak, bundan so'ng va plus hamda minus belgilari taqdim etilyapti. Ya'ni keltirilgan sonni demak teskari ishoraga o'zgartirish vazifasini bajarib berardi bu. Demak, string clear. String qo'shishimiz kerak. Strings XML clear'da. Buni o'zgartiramiz. Masalan, nima deb nom berishimiz mumkin? Reverse sign deyman. Teskari ishora degan ma'noda. Bu yerda esa yozib qo'yaman o'shani plus hamda minuslarni. Reverse sign string reverse sign deyman. Demak, bu plus minusda o'rnatildi. Bizda endi bu orange emas. Bu expression niki bo'ladi? Quyidagicha rang. Menimcha tushunarli bo'ldi bu expression niki. BTN clear bo'lmaydi. Reverse. Qanchalar to'g'ri keladi bu? Shunday nom bersak bo'ladi. Mana bu holat ham shakllantirildi. Bundan yana bir marotaba nusxa olamiz. Va buni endi mana 1ni 2 qilib qo'yamiz. Ya'ni bu 2 deganimiz 2-chi indeksdagi va 3-chi sutun hisoblanadi 2-chi indeks bo'lgan vaqtda. Bundan keyingi element nima joylashgan bizda? Xo'p. Protsent belgisi, undan so'ng esa bo'lish belgisi taqdim etilyapti protsent uchun. Keling, birinchi knopkada mavjud bo'lgan barchasini bu yerda shakllantirib boramiz. Plus percent deymiz, protsent belgisini qo'yamiz. Xo'p, xuddi shundan nusxa olamiz. Division bo'lishni bildiradi bizda. Barchasini yozib olamiz. Addition bor, plusni bildiradi. Ko'paytirish, yana nima bor? Ayirish, barobar bor. Va bu yog'i endi raqamlar ketadi 0, 1 ko'rinishida. Xo'p, division, addition, multiplication bo'ladi bu. Multiplication. Subtraction. Equal. Bu 0 deyishimiz mumkin. Bu yog'i endi raqamlarni shundayligicha yozaveramiz. Raqamlarni o'zini ham qo'ysak xatolik bo'ladi. Shu uchun bunga ahamiyatli bo'ling. 0, 1. Xo'p, 0, 1. Ketdi bu yog'i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 uchun. 4. 5, 6, 7, 8 va 9 uchun. 2, 3, 4, 5, 6,
7 8 9 deymiz. Ve şu bulan bana stringlerinin barçasını yazıp ettik. Qayerda da yani kerek bursa yazıp koyuşumuz mümkün mesela. Remove yani uçuruşunu bildiriş için. Kuyuda geçe yazsak burada. LT koyamız bir yerde. Bunu LT nokta virgül. Yani bu karan. Teglerde aloqda maksus bilgiler var. Yani şu tekde katlaşken bilgilerden faydalanış mümkün emas. Bizda xatolik yuzaga keladi. Yani nima demoqchiman? Quyidagi belgi mavjud. Men o'chirish uchun shundan foydalanmoqchiman. Lekin bu XML tarkibida uchraydigan element bo'lganligi uchun bunda xatolik yuzaga keladi. Buni maxsus o'zini kodi bor. Buni internetda ko'rishingiz mumkin. HTML special charge deydi. Ya'ni special karakterlar bular. Bunlar o'zgartir qilish mumkin. Buni esa LT ko'rinishda ifodalashingiz mumkin bo'ladi. Şu tariqa yazıp ötasız bunu. Hop. LT yana point deb koyuşumuz mümkün. Nuqtanı. Virgül koyuşumuz mümkün. Yani nokta. Bu bütün sonlarını belgiləşdirmək üçün kerak bo'ladi. Bu oldu biz stringlarını şəkillendirib olduq. Yani bu yerga qaytamız. Bu yerde reverse sign emas. Belki biz nima bo'lardı bu? Percent bo'ladı. String percent. BTN. Percent burada. Demek yaratıp olundu. Demek bundan ham nusxalarımız endi. En oxirgi kısmı division burada. Bizde bu ikkini endi üçge o'zgartiraman. Ve text color turadi. Text neyse division'ni o'zgartiramiz. String division bo'ldi. BTN'ni ham BTN division deb nom berib qo'yamiz. BTN division. Bizde mana bitta qatori yaratıp olundu. Şu stilimizni. Fakat bizde kuzatiladigan kamchilikdan biri nimadan iborat? Bu yerde açık kısım ajratib qo'yilgan. Sizler bilan birgalikda biz nima bilan tanışkan edik? Layoutda weight tushunchasi mavjud edi. Layout weight yani nisbatga olib ekranni alohida qismlarga bo'lib qo'yar edi. Aynan o'sha tushunchadan bu yerda ham foydalanib o'tamiz. Yani teng qismlarga ajratishimiz uchun xuddi o'shani weight'ga tegishli bo'lgan bir yerda layout column weight tushunchasi mavjud. Ushbu column weight'dan foydalanib ko'rsataman. Buni tushunib olasiz. Masalan, birinchi bo'lib ushbu nimaga to'xtalib o'tamiz. Knopkamizga istalgan qismdan, masalan, bu yerdan yozamiz. Column weight mana column weight 1 deyman. Özü bir yağı tuyuldu. Alakoda kısımda ajratıldı. Bir yağı ham tuyulub oldu. Xud düşündüğü şu bu kısımını başkalarına ham joylaştırıp çıkamam. Ve kolgenleri bilen teng kısımda ajralışı üçün bu işini kıl yapmam. Yani barçası türt de alakoda kısımlarına ajratılıp teng halatta bu oldu. Fakat bizde oz gene bir kamchilik mana e'tibor bering layout column weight API level 21. 21 leveldagi, ya'ni Android 5 ga to'g'ri keladi nazarimda. Aynan ushbu Android 5 ning yuqori bo'lgan holatdagina ishlaydi. Bizda esa hozir 15 tanlangan turibdi. Bu haqda gapirib o'tganmiz avvalgi darslarimizdan birida. Shundan kelib chiqqan holatda versiyasini ham to'g'ri tanlagan bo'lishingiz kerak. Xo'p. Endi shu o'rinda kodlarimiz biroz tartibsiz holatda bo'lib qoldi. Bundan esa mana kodda reformat kod degan qism mavjud. Kodni tartiblab qo'yadi mana. Kerakli o'rinda barchasini chiroyliroq ko'rinishga ega bo'ldik. Birinchi qator yaratib olindi. Shu knopkalarning barchasini nusxasini olamiz. To'liq grid layout tarkibidagi va pastdan yana bir marotaba joylaymiz uni. Biz albatta o'z o'rnida xatolik yuzaga keladi. Sababi ID'lar takrorlanib ketyapti. Bit percent division. Division'dan keyin yana clear demak, aynan ushbu qismda. Bu yerda endi nima ish qilamiz? Bu yerda endi kolumnlar o'zgarmaydi, rowlarni birga o'zgartirib chiqamiz. Ya'ni ikkinchi pastki qatorga o'tsin deb. Mana 0 dan 1 ga o'zgartirib chiqyapmiz. 1 1 bunisi ham bir. Mana pastki o'rindan joylashib oldi. Bu yerda endi nimalar joylashadi? Division,
Division tugadi, mana clear. Bu yerda endi tekstimiz 7 raqamiga mos tushadi dizaynga ko'ra. Column weight boshqalarga tegmaymiz. Mana tekstda 7 deb yozamiz. 7 ni joylashtiradi. Bizda color endi white bo'ladi bu yerda. Color white. Buni endi btn 7 deb qo'ysak bo'ladi mana. 7 ko'rinishida. Bemalol foydalanish mumkin. O'zi bu yog'i ketdi. Xuddi o'sha bilan bir xil ko'rinish. 8 bo'ladi. Tekstimiz esa 8 bo'ladi. BTN 8, 8. Bu ham xuddi shunday. Colorimiz white bo'ladi. Aha. Bizda 9-inchi raqamga mos keladi buni. Percent. Bunu 9 ga o'zgartiramiz. Expression esa white ga o'zgartiramiz. 7, 8, 9 mos keldi. Ana endi bundan past ko'rinda nima joylashyapti? Demak, bo'lish belgisi o'rin egallagan. Dizaynga ko'ra nima joylashgan? Dizaynga multiplication, ya'ni ko'paytirish o'rin egallayapti. Xo'p, buni ham yozamiz. String multiplication. Buni ko'paytirish belgisi o'rin egalladi. Buni rangiga tegmaymiz, faqat ID'ni o'zgartiramiz. Multiplication. BTN multiplication. Bo'ldi. Ana endi bizda bu yog'i bir xil takrorlanib ketaveradi. Ranglarni ham o'zgartirishimiz shart emas. Oxirgi 4 tasini olsak bizga yetadi BTN 7 gacha. Bu yog'i endi tez bo'ladi. Menimcha tushunarli ketyapti. Oxirgi mana multiplicationdagi 7 ni joyladik. E'tibor bering. Endi bunda column o'zgarishi quradi. Row'ni 2 ga o'zgartirib chiqamiz. Ya'ni pastki o'ringa joylashadi bular. 2 2 tushdi mana. 7 8 9 bo'ldi. 2 tak. Bo'ldi. Endi bu nima bo'ladi? Bizda 4 ga mos keladi. 4 tekstimiz esa mana 4 bo'ladi bu yerda. Bo'ldi, boshqa narsa tegini shart emas. BTN 4. Bizda buni yuklanishi biroz qiyin bo'lyapti. Force refresh layout qilishimiz kerak. Aha. Yangilanyapti. Tezgina o'zgartirib olamiz boshqalarini ham. 5 ga bunisini 6 ga o'zgartiramiz. Va stringlarni ham shunga mos o'zgartirishimiz kerak. 6 bo'ladi bu. 5 bo'ladi. Bo'ldi mana 4 5 6. Multiplication endi bizga nima bo'ladi? Navbatdagi ko'paytirish belgisidan so'ng dizaynda nima taqdim etilyapti? Dizaynimizda ayirish belgisi o'rin egallagan. Subtraction deb yozamiz buni va ID'sini BTN subtraction qilib qo'yamiz. Subtraction. Bo'ldi. Bu qator ham tushunarli. Tezgina navbatdagi pastki qatorni ham moslashtirib olamiz. BTN 4 multiplication 4 gacha olamiz. Bo'ldi, joylashtirildi. Endi nima qilamiz? Endi row'ni 3 ga o'zgartirib chiqamiz. 3. Bunisi ham 3. 3 va yana 3. Joylashib oldi. Demak, barchasi joylashib oldi bizda. Endi bu bizda 1-chi raqam, 2-chi raqam, 3-chi raqam bo'ladi. Xuddi shunga ko'ra stringlar ham 1 2 hop 3 bo'ladi. BTN subtraction layoutni bir yangilaymiz. 1 2 3 bo'ldi. Bu endi bizda addition bo'ladi. Qo'shishni joylashtirishimiz kerak. Subtraction emas, addition deymiz. BTN subtraction esa
Değişen koyamız. Böldü bana koşuş ham joylaştı. Bizde en oxirgi row qolyapti pastda. Bunu ham joylaştırıp atamız. BTN Edition. Bir tane de row'nu 4 kez özgertirip çıkamız. Row 4, 4, 4. En oxirgi qator bu. 4. Ma joylashib oldu. 2, 1. Bu bizde 0 bo'ladi endi. String'imiz ise 0 bo'ladi. Demek 0 joylashish kerak bizde bir yerde. 0'dan sonra ise nima joylashish kerak? Point joylashish kerak. BTN burada ID'ye BTN point deb nom berishim mumkin. Nuqta o'rini egalladi bir de endi. 0 bu bo'ldi BTN point, BTN 0. Undan keyingi o'rinda nima? Undan keyingi o'rinda o'sha remove bor edi bizda. Remove'ni joylashtirishimiz kerak. BTN'ga BTN remove deymiz. Ya'ni qandaydir bir son kiritilgan bo'lsa, xato kiritib qo'ygan bo'lsa, oxirgi qismdan boshlab o'chirishi nazarda tutiladi. BTN remove. BTN remove string esa remove bo'ladi. E'tibor bering. String o'zgarishi kerak bizda bu yerda. Va eng so'ngida BTN equal, ya'ni teng ekanligi. BTN equal string esa equal bo'ladi. Bo'ldi bizda. Knopkalar shu o'rinda yaratib olindi. Xo'p, bu yerda agar yuklanmagan bo'lsa, quyidagi force refresh layout orqali yangilashimiz mumkin. Ve mana bu yangilanib olindi. Demek dizaynga o'tamiz siz bilan. Ko'rib turganingizdek shu jarayonni pastki knopka qismini shakllantirib oldik. Ana endi yuqori qismini ko'rishimiz mumkin. Buning uchun ham bir alohida layoutda ish olib borishimiz mumkin. Xo'p. Buning uchun xuddi o'sha ishni yana bir marotaba takrorlaymiz bu yerda. Rest layout, layout tarkibida yangi layout yaratamiz. New layout resource file. Qaytadan new layout resource file. File name nima bizga? Input bo'lsin, kiritiladigan input layout deb nom beraylik. Root element nima? Root element linear layout bo'lsin. Okay. Demak, mana input layout uchun ham joy ajratib qo'ydik bu yerda alohida. Xo'p. Ana endi bu yerda mana orientation vertical qo'yilgan, bu to'g'ri, xuddi shunday joylashish kerak. Endi bu yerda dizaynni shakllantirishda text view'lardan foydalanib o'tishimiz kerak. Text view joylashtiramiz, oddiygina text view. Quyidagicha. Text view. Layout with match parent bo'lsin, to'liq qoplanadi. Height'imiz esa wrap content bo'ladi, doimgidek qancha yozilsa o'shancha bora qolsin. Background koyamız, Android background, color background bo'ladi bizde. Hop, tekstda ise, tekstda nimadir yozishimiz kerak. Masalan, string o'tamiz, tekstda, tekstda expression deyman. Nimadir, qandaydir expression yozilgan. Masalan 125 plus 5 deb yozilganda expressionga. Xo'p, bu yerda endi o'sha narsani kiritamiz. String
Text'te expression deyimiz. Ve text color bizden var burada indi. Text color, color expression burada. Expression. Text size'imiz. Mesela kattaroq burada. 30 SP qilib qo'yishimiz mümkün. 30 SP. Hop. Fakat bunga qarasangiz quyidagicha turibdi. Padding joylashtirsak yaxshiroq bo'ladi bu. Paddingda padding 10 dp deb qo'yamiz. Mana. Quyidagi ko'rinish shakllandi. Endi nima bo'ladi? Endi padding dp joylashtirildi. Text view tarkibida barchasi bo'ldi. Aha. Biz bunu ön tamamdan çıkarışımız gerek. Kuyudaki sohada. Kalkülatörde şu yerden uğrun egerliydi. Şimdi bu düşünce bir yazamız. Gravity düşüncesi var idi. Yani Android Gravity. Bir yerden end'ni tanınacak. Yani ön tamamı yutup kaladı. Yazgın tekstimiz. Kuduş tekst view'ni uzundan nuskolamız. Taşlayımız. Kıla degen işimiz fakat nima burada? Expression emas. Expression emas. Result degenini yam olaylik de string'de. String'de. Result deyman. 125 5. 130 bula bizde. 130 deyimiz. Input layout. Hop. Expression emas. Bu result burada bizde. Oh. Tak text color white deyimiz. String ise result burada bizde. Ve bu 30 emas 60 qilib qo'yamiz bunu. Mana. Demak, bizda ajoyib ko'rinish yuzaga keldi yuqori qismida, to'g'rimi? Ana endi nimaga to'xtalamiz? Ana endi activity main XML ga o'tamiz. Bu yerda quyidagicha ko'rinish, yuqorida constraint layout o'rin egallagan ekan bizda. Biz bunu relative layout ga o'zgartiramiz. Çünkü relative layout olan tanışkanımız. Halı constraint layout nabatak derslerimizden ürünü gelmegen. Yendi. Yendi nama yazalımız bir yerde. Hop. Bak. Relative layout width 8 ürünü gelmedi. Tak bir yerde linear layout'tan faydalansak hem doğrulak bularken. Umuman organ ahamiyati yok. Relative bo'lsa relative tura tursin. Endi qiladigan ishimizni qarang. Siz bilan slaydga o'tishimiz kerak. Yangi bir tushunchani tushuntirib o'tishim lozim bu yerda. Kalkulyator bu tushunarli buttons include mana. You can include layout into other layout using include XML tag. Include degan alohida bizda XML tagimiz mavjud. Ushbu tagning asosiy vazifasi boshqa bir layout bo'ladim qanaqadir elementlarni shu ishlab turgan faylimizda katalogimizda joylash imkoniyatini yaratib beradi. Qarasangiz, mana include orqali layout deganmiz va bu yerdan layout buttons deb qo'shib olyapmiz. Ushbu buttons deganni qo'shib olyapmiz. Bunga ham qo'shib olganimizdan keyin ham unga o'lchamlar belgilashimiz kerak. Qaysi o'lchamga ajratilgan sohada qo'shib olishingiz mumkin deb. Masalan bir de masalan o'zir chizib ko'rsataman e'tibor bering. Quyidagicha oyna bo'ladigan bo'lsa, shu oynada quyidagi qismda qo'shib olishingiz mumkin. Quyidagi o'rinda yaratib qo'shib olishingiz mumkin. Kichkina joy, baribir o'lcham belgilashingiz kerak, shu o'lchamga joylashtirgan degan ma'no kelib chiqadi. Menimcha bu ko'rinish tushunarli bo'ldi. Hozir bundan foydalanib ko'ramiz, yanada tushunib olasiz. Birinchi o'rinda yuqorida nimani qo'shib olishimiz kerak biz? Include orqali. Demek include layout include layout deymiz. Mana layout input layout qo'shib olamiz. Mana yuqorida tushdi ko'rib turganingizdek. O'lchamlarni ham berib qo'yamiz. Layout width match parent ko'rinishida layout height'imiz wrap content bo'la qolsin. Bo'ldi mana. Yuqorisi qo'shib olindi bizda. Tayyor bu. Past ko'rinishini ham qo'shib olishimiz kerak endi.
pastki o'rinni qo'shishda faqat relative layout ichida uni joylashtirsak yaxshiroq bo'lardi. Qarang, biz hozir buni linear layoutga o'zgartirishimiz kerak. Nima sababdan? Sababi hozir pastki qismini ham qo'shsak, aytib o'tganmiz, relative layoutda bular ustma-ust tushadi, ya'ni stack ko'rinishida tushadi. Shu yerda xatolik yuzaga kelishi mumkin, ya'ni uni sur tomonlarini moslashtirish ko'rinishidagi ish bajariladi. Linear layout deb bitta orientation qo'yib qo'yamiz bu yerda vertikal deb. Bu bizga bu to'g'ri keladi. Bo'ldi. Ana endi qarang. Ana endi bu yerda xuddi shundan include ni olamiz. Va joylaymiz pastda. Ikkita bir xil narsani joylab qo'ydim mana include qilgan vaqtimizda. Va buni o'zgartirishimiz kerak buttonsga, knopkalarga. Mana ko'rib turganingizdek, bu qism ham tushib oldi. Faqat bizda hozirgi kamchilik nimadan iborat? Kamchiligimiz bu pastki o'rinni to'ldirish kerak edi. Orada masofa qolib ketgan. Buni bartaraf etish uchun relative layoutni ichida olsak, qarang. Relative layout ochib, widthimiz nima bo'lyapti bizda? Match parent, match parent. Так, match parent to match parent. Yo'q, height'ni wrap content qilishimiz kerak. Height'imiz match parent bo'lmaydi, wrap content bo'ladi. Va bu yopiladi. Include'ni ikkinchisini, knopkalarni esa buni ichiga olamiz. Ichiga oldik. Endi esa qarang. Endi include'ga bu yoqda joylashtiramiz. Past ko'rinda joylashtirishimiz kerak gravity orqali. Gravity deymiz buni. Tak, include'da tushmadi hozir. Include'da mavjud emas bu. Bizda relative layout'da mavjud. Shu uchun relative layout o'rnatdik o'zi. Gravity mana bottom deymiz. Pastga tort buni. Layout. Layout. Gravity. Так, include bo'ldi. Include bo'ldi, layout with. Android layout gravity. Bottom'da tushish kerak edi hozir bizda. Hozir topamiz kamchiligimizni. Match parent bo'ldi bu. Match parent, match parent. Bottom, color background. Wrap content, match parent. Bo'ldi. Match parent, match parent. Bir hozir. Bottom, gravity bottom, layout gravity bottom. Layout height'imiz wrap content. Widthimiz match parent bo'lish kerak bu o'rinda. Pastki o'rinda joylashib oldi. Kodni bitta formatlab olaylik-da. Barchasi yaxshi joylashib olsin, bo'ldi. Bu yerda endi background nimaligini joylashimiz kerak. Background, Android background emas. Color background bo'ladi. Bu yog'i ham qoplandi. Umumiy olganda bizning ko'rinishimiz shakllantirib olindi mana kalkulyator alohida yaratib olindi. Faqat biz ko'rinishni yanada chiroyliroq qilishimiz kerak. Hozir buni ishga tushirgan vaqtimizda bizda nima kuzatiladi? Ishga tushirsak agar app bar ham chiqib qoladi yuqorida. Shu app bar bizga kerak emas ushbu dastur uchun. App barni qanday olib tashlasak bo'ladi? Buning uchun style ga o'tamiz.
styles XML ga va shoshmang. Mana bu yerdan o'z ko'rsataman. App Java main activity. Android test main res failimiz java failimiz android manifest mana android manifest xml'da mana bu app theme'ni chaqira yaptı app theme bu styles'dan o'rini egallagan va bu yerda esa mana quyidagicha tema tanlanyapti shablon ko'rinishida xuddi shunda nusxa olib turamiz pastda va bunga o'zimiz nom beramiz. Masalan, full screen deb nom bersak bo'ladi. Va qarang, dark action barni no action barga o'zgartirasiz. Demak, ichidagilar kerak emas bizga. Bo'ldi. Endi Android main fast XML aytgandik, bu core asosiy qismi, yadroviy qismi hisoblanadi dasturimizda. Eng kerakli tushunchalar shu yerda yozilgan. Bu yerda esa style'da e'tibor bering, app theme'dan full screen'ga o'zgartiryapmiz. Bo'ldi, bu full screen'ga o'tdi. Ana endi full screen bo'ldi. Bu yerda o'zi ko'rinish bermaydi baribir. Dasturni endi telefonga o'rnatib ko'ramiz. Emulyatorda foydalanib ko'rsatishingiz mumkin. Men o'z shaxsiy telefonimdan buni ko'rsatib o'taman. Run qilishni boshladik. Ana Gradle build running. Gradle build bo'layapti. Birozdan so'ng dastur telefonimizdan o'rin egallaydi. Xo'p. Savollar bo'lsa yo'llashingiz mumkin. Shu o'rinda bizda savol dastur ham o'zi yuklanib qolyapti. Xo'p, Android demak bizda bo'ldi bu. Muvaffaqiyatli o'rnatib olindi. Hozir esa sizlarga ko'rinishni ko'rsatib o'taman. Xo'p, screenni shu yerda to'xtatamiz, share screenni. Telefonda qanday ko'rinish yuzaga kelganini hozir ko'rib olasiz. Demak, bizda mana quyidagicha ko'rinish yuzaga kelgan. Yaratib o'tgan dasturimiz ko'rib turganingizdek, yuqoridan nimamiz o'rniga app bar ham o'chgan va ko'rinishimiz ham yaratib o'tilgan. Mana bu knopkalarni ham fosib birma-bir ko'rishimiz mumkin. Umumiy olganda material UI design yaratib olindi. XML holatda kalkulyatorimiz yaratib olindi. Navbatdagi bosqich ushbu dizaynda har bitta elementini ishlaydigan holatga olib kelish hisoblanadi. Ya'ni dasturni to'liq endi logik qismini shakllantirish bo'ladi. Biz esa shu o'rinda darsni yakunlaymiz. Bu yerda qandaydir savollar bo'lsa, agar keyinchalik o'zimizga alohida bog'lanishingiz mumkin. Qozga qadar savollar bo'lsa, ularni ko'rishingiz ham mumkin bo'ladi.